Kelinglar, qani, chiroyli ko'ylak kiyganlar, hammani ko'zini kuydirganlar, sochlarini karra kesganlar, to'yda rosa o'ynaganlar. Salom, salom, kelin, salom, qayni singillariga ko'p salom. Salom, salom, kelin, salom, qayni singillariga ko'p salom. Qani, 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 yana kim qoldi? Hammaga salom, qo'ni qo'shnilar, dugonajonlaringiz, ulfatlaringiz, hammaga salom bo'lib, o'zingizdan tashqari hammaga salom yetdikmi? Unda bitta chiroyli salomni qirolicha oyijonga yetamiz. Ana, sizga qarab, qachon kelinim yoniga borib quchgan quchoqlasam ekan, ya Alloh, alhamdulillah deb turgan oyijonga bitta salom. Olqishlab qo'yamiz. Qaynonajon, qaynona, ah, qizingiz bo'lsin parvona. Ah, qaynonajon, qaynona, qizingiz bo'lsin parvona. Salom, salom, kelin, salom, oyijonisiga ko'p salom. Salom, salom, kelin, salom, oyijonisiga ko'p salom. Tillalarni to'kdingiz, kelin qizga yoqdingiz. Salom, salom, kelin, salom. Oho, idish u atirgulli, voy, hoyu havas bilan, chiroyli niyat bilan shunaqa bir вкус lari zo'r ekan oyijon bizani. Olqishlab, olqishlab qo'yamiz, azizlarim. Atirgul kelinoyijonlar, atirgul ammalar, atirgul xolalar, atirgul oyijon mana keldilar jonim. Ey jonim. Salom, salom, kelin, salom, oyijonisiga ko'p salom. Salom, salom, kelin, salom, Hasan Husan, Fatma Zo'ralarni bo'lajak bu jonisiga inshaalloh. Kelin, salom, degan bog'i kuyov yigitga bitta salom. Yo'ldan ochib qo'yinglar. Ochil, ochil, o'rtadan salom solib kelsinlar, oy, kelsinlar. Rahmat. Yigitlarni sardori, ah, kelin qizni xaridori. Olqishlab qarsanglar, hayajon qilib qolamiz. Yigitlarni sardori, Solihaxonni xaridori. Salom, salom, kelin, salom, kuyov yigitga salom. Ah, salom, salom, kelin, salom, kuyov yigitga salom. Kostyum shimlar yarashgan. Mashalloh, olqishlar. Rosa qizlar talashgan. Og'ay, birorta qizga qaramasdan Solihaxonni tanlagan kuyov yigitga salom. Shu kuyovga bitta qarsanglar, onaga bitta qarsak chalinglar, qaynona oyijonga. O'g'lini baxtiyor kunidan xursand bo'lib turgan onalar bular. Boringizga shukur. Qizg'anmaganingiz uchun ham rahmat, aylanib keldik. Voy jonim, yoqdimi shu joy sizga ham? Menga ham yoqadi. Lekin endi biz qayta yerga to'yolmaymiz deya asalim bo'ldi. Bizani umrimiz